Assalomu alaykum. Mashhurlar hayoti kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz e'tiboringizga Instagram yangiliklarini havola etadi. Marhamat, tomosha qiling. Xonanda Sevinch yangi suratlari bilan muxlislariga ko'rinish berdi. Ma'ruf Otajonov Mendirman Jaloliddin serialida suratga tushish uchun Turkiyaga uchib ketdi. Kasallikni boshdan kechirayotgan Halima Ibragimova shifo tilab duo qilayotgan barchaga minnatdorchilik bildirdi. Shohjahon Jo'rayev hasadchilarga atab qo'shiq kuyladi. O'zining kimligini bilmay yurganlar. Eh, g'iybatchi kimsalar. Shahzoda Muhammedova va uning qizalog'i Milana. Qora niyat serial yulduzi Edaje yangi surati bilan muxlislariga ko'rinish berdi. Muqaddas Sadullayeva ham yangi obrazdagi fotosessiyasini muxlislari bilan bo'lishdi. Yulduz Usmonova Nyusha laqabli mushugini yo'qotib, uni qanchalik sog'inayotgani, halovati yo'qolganini so'zlab berdi. Keltirilgan ma'lumotlar sizga manzur bo'ldi degan umiddamiz. Kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosishni esdan chiqarmang. Fikr hamda mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Kanalimizdan esa uzoqlashmang.